Rostdan. Bobomarov Bekzod. Bek! Musofirlik qasamyodini o'qishga kirishilsin. Hop bo'ladi. Men Bobomarov Bekzod Rossiyaga ishlagani kelar ekanman. Patent to'lashga, registratsiya bilan yurishga, topgan oyligimni xotinimga jo'natishga, Druk va klub chatlarida qizlar bilan gaplashmaslikka tantanaviy ravishda qasamyod qilaman. Agarda men shu musofirlik qasamyotimni buzsam, Rossiya xalqining nafratiga mubtalo bo'lay, deport bo'lay, sibalsa bo'lib yo'qolib kelay. Rossiyaga kelmay, men o'lay, men o'lay. Ura! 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 To'y kuni to'yga yo'ladimni chol. Rostdan. Bobomarov Bekzod. Bek! Musofirlik qasamyodini o'qishga kirishilsin. Hop bo'ladi. Men Bobomarov Bekzod Rossiyaga ishlagani kelar ekanman. Patent to'lashga, registratsiya bilan yurishga, topgan oyligimni xotinimga jo'natishga, Druk va klub chatlarida qizlar bilan gaplashmaslikka tantanaviy ravishda qasamyod qilaman. Agarda men shu musofirlik qasamyotimni buzsam, Rossiya xalqining nafratiga mubtalo bo'lay, deport bo'lay, sibalsa bo'lib yo'qolib kelay. Rossiyaga kelmay, men o'lay, men o'lay. Ura! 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 To'y kuni to'yga yo'ladimni chol.